Hijronim anqal cho'g'ini bag'ri kaboblardan so'rang. Tuya ko'targan yukini bergan azoblardan so'rang. U kishining yuziga nur pardasin tortmish Xudo, maftunu somi bo'lmoqning gashtin ashoblardan so'rang. Yo'l zahmatin issiq o'lka izlab qanot qoqqan bilar, kunning uzun qisqaligin yillab yo'lga boqqan bilar. Toju taxtu oltin kosa mol dunyoning qiymatini bomdod turib jaynamozda bir bor quloq qoqqan bilar. Bog'dagi bir gul bahosin oshig'i sandivoch aytsin, bir burda nonning bahosin ul faqiru siroj aytsin. Rizqing ulug'ligi bilan berma umringga baho, bir kunlik ro'zang bahosin qabrdagi muhtoj aytsin. Qabrdagi muhtoj aytsin.